Bismillahirrahmanirrahim. Asrarul uzama, uluğların sırları deb nomlanadigan darsimizga xush kelibsiz. Birodarlar, bu darslarimizda ummatning turli sohada ko'zga ko'ringan eng ulug' kishilari haqida so'z yuritamiz. Biz olimlar haqida, tabiblar, siyosatchilar, faqihlar, arboblar, ruhiy tarbiya ustozlari haqida dars qildik. Bugungi suhbatimiz ummatning eng ulug' kishilaridan bo'lgan Nuriddin Mahmud Zanki haqida bo'ladi. Nuriddin Mahmud Zanki haqida nima bilamiz? Deyarli hech narsani bilmaymiz. Biz bilamiz Salohiddin Ayyubiyni. Lekin bilasizlarmi, Salohiddin Ayyubiyda mana shunday bir martaba yetishiga asosiy xizmat qilib qo'ygan kishi Nuriddin Mahmud Zanki bo'ladi. Agar taqqoslash kerak bo'ladigan bo'lsa, Nuriddin Zanki Salohiddin Ayyubiydan ustun bo'ladi, birodarlar. Nima bilamiz bu ulug' inson haqida? Ulug' qo'mondon haqida, ulug' podshoh haqida. Biz bu darslarimizda faqat ularning hayotini o'qib o'rganib, mana qanaqa bo'lgan ekan deb o'tib ketishmas. Balki ularni mana shunday yuksaklikka olib chiqqan sabablar, omillar haqida bahs qilmoqchimiz. Toki shu narsadan xabardor bo'laylik va ummatni yana yuksalishiga siz bilan biz ham ulardan o'rgangan narsamiz bilan hissamizni qo'shaylik. Ibn Asir aytadi: "Men podshohlar tarixini o'qidim. To'rtta xalifa-i Roshid va Umar ibn Abdulazizdan keyin eng adolatli va ulug' podshoh deb Nuriddin Mahmud Zankini topdim." Xulofa-i Roshidlarga, Umar ibn Abdulazizga teng qilinyapti bu kishi. Nuriddin Zanki islom tarixida o'tgan buyuk shaxs, islom va musulmonlarning qo'mondoni, siyosiy arbobi. Nuriddin Zanki hijriy 511-yilda tavallud topdi. U kishi tug'ilgan payt islom ummati uchun juda bir mashaqqatli bo'lgan payt edi. Ummat, birodarlar, zulmat yashayotgan edi. Musulmon amirlar bir-birlari bilan urushgan, bir-birlari bilan taxtolashgan, firqa-firqaga bo'lingan. Bundan foydalangan nasroniy salbchilari musulmonlar yerini birin-ketin ishg'ol qilishlikda davom etishayotgan edi. Mana shunday paytda u kishi musulmonlar o'rtasiga chiqdi va tarqalib turgan musulmon amirliklarini, musulmon qo'shinlarini bir qildi va nasroniy salbchilarga qarshi ularni urushga yetakladi. Nuriddin Zanki umri jihodlarda o'tdi. U kishi o'zini umri davomida 50dan ortiq shahar va qal'alarni nasroniylarning qo'lidan ozod qilgan edi. 50dan ortiq, birodalar. 60ga kirmay o'tgan bu kishi. 60ga kirmasdan o'tgan. Nuriddin Mahmud Zanki davridagi holat, musulmonlarning holati hozirgi kundagi musulmonlarning holatidan ko'ra yomonroq edi. Musulmon xalqi u paytda ham bo'lingan, ham bir-birlan tinimsiz urushlarda olib borib turgan. Bir vaqtlar bitta davlatni shaharlari hisoblangan Halab, Damashq yoki Mosul shaharlar hammasi amirlari o'zlarini bittadan davlat deb e'lon qilgan edi va bir-biri bilan urushib turgan edi. Nuriddin Zanki, u kishining otasi Imomiddin Zanki Iroqning shimoli, Mosul va Nusaybin shaharlarini hokimi edi. Yana Shomdagi Xuroson shahari ham Imomiddin Zankini qo'l ostida edi. Salbchilar, bilasizlar birodarlar, o'rta asrlarda musulmon yurtlariga juda ko'p xurujlarni qilishgan. Salbchilar Halab yerlarini bosib olishlikka tayyorgarlik ko'rishar edi. Bundan xabar topgan Imomiddin Zanki, Nuriddin Zankini otasi ularga qarshi jang qilishlikni xohladi. Lekin oldida bir katta bir mashaqqat bor edi. Hims, Halab, Damashq, Mosul, Iroq kabi bo'linib olgan, alohida-alohida davlat bo'lgan, davlatcha bo'lgan xalqlarni amirlarini, qo'shinlarini birlashtirishlik kerak edi. Bu kichkina-kichkina amirlik egalari Imomiddin Zanki ularni egallab, ularni hukmidan olib tashlashligidan xavotir bilan yashashar edi. Lekin Imomiddin Zanki 7 yillik harakatidan keyin mana shu qo'shinlarni, mana shu amirlarni birlashtira oldi. Birlashtirdi, hech qancha vaqt o'tmasdan Imomiddin Zankini qo'l ostidagi Ruho shahriga salbchilar kutilmaganda hujum qildi. Ammo Imomiddin Zanki ularni mag'lub qilishlikka muvaffaq bo'ldi. To'satdan bo'lishiga qaramasdan ularni qo'shinini bu ulug' imom Nuriddin Zankini otasi ularni mag'lub qildi. Albatta, bu mag'lubiyat salbchilarga qattiq zarba bo'ldi. Lekin Imomiddin Zanki, birodarlar, haqdan toyilgan, zalolatga ketgan botiniya firqasi kishilari tarafidan 541-yilda xiyonat bilan qatl qilindi. Mana shu botiniyalarning yana bir ati
Haşhaşiler. Bular özü kichkinagina qavm bo'lgan, to'da bo'lgan. Lekin musulmon ummati bulardan juda ko'p aziyatlar chekkan. Musulmonlar orasida biron bir kishi ko'zga ko'rinib, qo'mondonmidi, bir mohir siyosatchi rahbarmidi, bizi tilda lidermidi, chiqsa darrov qatl qilishadi. Kichkinagina toifa lekin musulmonlarga ko'p aziyat yetkazishgan. Mana endi Imomiddin Zanki vafot etganidan keyin uning qo'lidagi hukmi mulki ikkita o'g'liga o'tdi. Katta o'g'li Sayfiddin G'ozi, ikkinchi o'g'li Nuriddin Zanki. Bu ikkala o'g'li ham otalaridan ko'p fazilatlarni o'zlariga yuqtirishgan edi. Ikkalasi ham Allohning yo'lidagi jihodni yaxshi ko'rar edi. Nuriddin Zankiga Halabning amirligi yetdi. Mosul va Iroqning amirligi Sayfiddin G'oziga o'tdi. Bu ikkala o'g'li ham jasoratli insonlar edi. Oliy himmat edi. Sayfiddin G'ozining tabiati siyosatchilikka, bir muzokaraga moyil, hikmat egasi edi. Lekin Nuriddin Zanki esa ko'proq jangni, ko'proq Alloh yo'lida bo'ladigan jihodni yaxshi ko'rar edi. Nuriddin Zanki xuddi otasiga o'xshab salbchilarga qarshi urushga va musulmonlarni yerlarini ulardan ozod qilishlikka juda ham haris edi. Asosiy maqsadi Baytul Maqdisni ozod qilishlik. 1050-yilda milodiy yilda salbchilar Quddusni egallaganida o'zlarining tarixchilari yozadi mana shu narsani. Qo'shinimizning otlari tizza bo'yi qon kechdi deydi. O'zlarining tarixchilari yozadi. Musulmonmi, yahudiymi qilichni o'tkizgan. Erkak, ayol, katta kichik, hatto homilador ayollarni qonlarini yorgan. Mana endi 1050-yilda bu Baytul Maqdis nasoralarni qo'liga o'tdi. Nuriddin Zankiyni maqsadi birodarlar, hali 30 yetilmagan bolaning maqsadi Baytul Maqdisni ozod qilishligida. Himmat qaring. Himmat qaring. Shu tirishligini o'tkazib, nari beri yashab o'lsa bo'ldi biz odamlar. Juda ko'pchiligida shunaqa fikr bor. Ha, desa bir biznesni yo'lga qo'yib olsa, shu ozgina daromad keladigan ishni yo'lga qo'yib olsa bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Ey birodar, rizqingmi yozib qo'yilgan. Undan oshig'ini ham kamini ham bermaysan. Seni qilayotgan mehnating bor yo'g'i sabab. Sen ishlayotgan uchun katta pul topayapsan, Alloh yozgan uchun topayapsan. Chunki rizq kimdan? Allohdan. Mehnat bor yo'g'i sabab. Bu darslarda nimaga o'qiyapmiz ukalar? Musulmonlar mana shunday bir oliy himmat, yuksaklikni ko'zlagan bir buyuk odamlar bo'lgan. O'zi ishonmay qolganmiz o'zimizga. 100 yilda bir qilayotgan ishni qilib, tarixda unaqa ish bizning qo'limizdan kelmaydi o'zi. Ishonmay qo'yganmizmi? O'shuning uchun bizdan chiqmaydi. Ha endi u o'tib ketdi. Ular ilm ma'rifatda boshqada. Biz endi ularga nima qila olmaymiz? O'lchov bilan tushunchamiz shataq. Shuning uchun o'zimizga ishonmaymiz. Demak, Nuriddin Zankiyning asosiy maqsadi Baytul Maqdisni nasroniylardan ozod qilishlik. Nuriddin Zanki o'zining futuhotlarini, g'alabali yurishini Antokiya shahridan boshladi. Antokiya hozirgi kunda Turkiyaning territoriyasida. Bu shahar Shomning shimolida joylashgan bo'lib, unda salbchilarning juda ko'p qal'alari bor edi. Nuriddin Zanki u qal'alarni birin-ketin fath qilishni boshladi. Shu vaqtda salbchilar Ruho shahriga ikkinchi marta hujum qilishdi. Imomiddin Zanki davrida bir hujum qildi, mag'lub bo'lib ketishdi. Endi Nuriddin Zanki o'g'li hokim bo'lib turganda ikkinchi marta hujum qilishdi. Justin ikkinchi bu hujumni uyushtirdi. Nuriddin Zankini qo'shini ularni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Qo'shinni ikkinchi marta tormor qildi. Salbchilarning ikkinchi marta bu shaharga kelib mag'lub bo'lishligi ularga birinchisidan ko'ra qattiqroq ta'sir qildi. Mana endi Nuriddin Zankiyning bu ulkan g'alabasi musulmonlarning orasida biz 30 ga kirmagan bola haqida gapiryapmiz. 30 ga kirmagan bola. Butun boshli nasroniylarda salbchilar qo'shini kelganda 30 ga kirmagan bola qo'shinni oldiga chiqib turib jang qilib, aqlini ham quvvat etyapti. Yuragini ham quvvat etyapti, bilagini ham quvvat etyapti. Nuriddin Zankiyning bu g'alabasini xabari chor atrofga tarqadi. Salbchilarning Ruho shahriga hujum qilishiga ayrim xoin musulmonlar va armanlar yordam bergan Ruho shahrida yashaydigan. Shaharni egallaganidan keyin mana shu xoinlarni, o'vaygi xiyonatchi armanlarni qattiq jazoladi, hammasini qatl qildi. Endi bu shahar musulmonlarning qo'liga o'tgandan keyin shu shaharda yashaydigan ayrim nasroniylar o'zlarini joniga bir xatarni his qilib chiqib ketishdi.
Ama Nuruddin zanki birodalar adolatli podshoh edi. Xiyonat qilmadimi? Aybi yo'qmi? Tegmasdi. Tegmasdi. Nuruddin zanki maqsadi Falastinni ozod qilishlik. Lekin oldida turgan katta mashaqqatlardan bittasi, mushkullardan bittasi bu tarqoq amirlarni birlashtirishlik. Bilib qo'yinglar, qachon musulmonlar bo'lingan bo'lsa, tarqalgan bo'lsa, quvvati ketgan dushmanlar yangi pachaqini chiqaravergan. Bu juda katta musibat. Müslümanlar Falastinni ozod qilishligi uchun birodarlar hamma qo'shinlari bir bo'lishligi kerak. Chunki shu paytda Falastinni egallab turgan salbchilarning qo'shini 1 million yetardi dedi. 1 million. Endi albatta o'zidagi ozgina qo'shin bilan ularni yenga olmasligi aniq edi. Shunday shuning uchun Shom yerlaridagi musulmon qo'shinlarni nima qilish kerak edi? Birlashtirishlik kerak edi. Necha yashar yigit? Mana shu Ruhodagi g'alabasidan keyin Nuruddin Zanki Shom yerlaridagi musulmonlarni qo'shinlarni birlashtirishlikka kirishdi. 541 hijriy yilda Damashqning hokimi Muayyiddin Anor bilan ahdlashdi. Damashq bu paytda mana shu Muayyiddin Anor salbchilar bilan ittifoqi bor edi, ular bilan sulhda yasharadi. Ama bu nasroniylar o'zini sulhida ahdida turmasdan Damashqqa hujum qilmoqchi bo'lishganligini bilganidan keyin Muayyiddin Anor Nuruddin Zankiyni chaqirdi va o'ziga himoya so'radi. Himoyani berdi, kelishdi va mana shu ittifoqini mustahkamlashlik uchun Nuruddin Zanki Muayyiddin Anorning qiziga uylandi. Mana endi Damashqqa keladigan nasroniy qo'shiniga qarshi Nuruddin Zankiyning qo'shini turadi. Nuruddin Zanki bu arada Shomdagi Busro va Sarxon shaharlarini ham nasroniylarga qo'liga o'tib ketishdan borib burib egallab oldi. Bu Busro va Sarxon degan shaharlar o'zi shahar, lekin bular ham o'zlarini bitta davlat deb olgan edi. So'ngra Damashqqa bordi, keyin Damashqni tark qilib, yo'lda bir necha qishloqlarni o'ziga bo'yin sundirdi. Bu albatta birodarlar nasroniy podshohlariga va ularning xalqiga qattiq ta'sir qilgan edi. Shomda nasroniylarni so'zi o'tmay qo'ydi. Ular Nuruddin Zankiydan qo'rqa boshladi. Butun Yevropasi birodarlar Nuruddin Zankiydan qo'rqa boshladi. Nuruddin Zankiyning bu paytdagi yoshi 29 da edi. 29 da. Salbchilar 542 yilda Shomga ikkinchi yurishlarini boshlashdi. Fransiya podshohi Louis II, Germaniya podshohi Konrad 3 boshligida juda katta qo'shinni jamlashdi Yevropada va Shomni ishg'ol qilishlikka yo'lga tushdi. Albatta bu islom olami uchun juda katta xatar edi. Lekin ular ikkinchi bu hujumida ham mag'lub bo'lishdi. Fashal yuz tutdi ularning harakati va ortiga qaytib ketishdi. Albatta bu orada musulmonlar g'olib bo'lishigining sababi bor. Sabab nima edi? Damashq Halabni qo'shini bir-biriga yordam berdi. Nuruddin Zankiyga Iroq va Mosulning amiri bo'lgan akasi Sayfiddin G'oziydan katta qo'shin keldi. Birlashishdi, hammasini yengishdi. Ammo mana shu birlashtiradigan odam yo'q bo'lib turgan paytda nasroniy salbchilar bir chekadan Shom yerlarini egallab kelayotgan edi. Mana shu sababdan musulmonlar nima bo'lmadi? Mag'lub bo'lmadi. Shundan keyin Nuruddin Zanki Antokiyadagi boshqa qalalarni fath qila boshladi. Har tarafdan musulmonlar u kishini birin-ketin qilayotgan g'alabalari, birin-ketin erishayotgan g'alabalarini ko'rib, o'zlariga ishonch paydo bo'ldi. Islom olamini har tarafidan odamlar kelib uning qo'shiniga qo'shila boshladi. Hijriy 544 yillar orasida Nuruddin Zanki salbchilarning ko'p qalalarini fath qildi. Ularning orasida eng kuchligi va mustahkami hisoblangan Harib qalasi ham qo'lga kiritildi va undagi ko'p askarlarni qatl qildi. Nuruddin Zanki bu yurishlardan maqsadi salbchilarni musulmonlarning yerga yurishligini zaiflashtirishligida. Salbchilarni zaiflashtirishligida musulmonlar yeridan butunlar quvib chiqarishligida. Bu narsaga muvaffaq bo'ldi. Albatta bu narsa musulmonlarga katta xursandchilik edi. Chunki birodarlar, Falastinni musulmonlar oldirib qo'ygandan beri qo'lga kiritgan, ko'zga ko'rinadigan birinchi katta g'alabasi mana shu Nuruddin Zankiyni qilgan g'alabasi edi birodarlar. Yana qaytarib aytamiz, musulmonlar birlashgandan keyin mana shunday g'alabaga erishdi. Halab va Mosuldan kelgan askarlar yordamida salbchilarni musulmonlar haydab chiqarishdi. Endi mana shu qo'shin bilan Falastinni, Baytul Maqdisni ozod qilishlikni
harakati de edi Nuriddin Zangi. Ortadagi aloqani yaxshilashlik uchun Nuriddin Zangi Muoyiniddin Anorni qiziga uylandi. Damashqning hokimi. Unda ham katta qo'shin bor va birgalashib nasroniylarni yengishdi. Endi Muoyiniddin Anor o'tganidan keyin uning o'rniga Mujiriddin ismli kishi Damashqqa hokim bo'ldi, boshliq bo'ldi. Lekin bu Mujiriddin İslom va musulmonlar safidan yuz o'girib nasroniylar tomonga qaradi. Ya'ni ko'ring, Muoyiniddindan keyin o'tirdi taxtga. Endi Nuriddin Zangi mendan taxtni olib qo'ymasin degan g'am bilan nasroniylardan yordam so'radi. Nasroniylar musulmonni musulmondan himoya qilishligi uchun. Lekin taxtni hirsi, mol mulkka, saltanatga bo'lgan o'chlik, ixlosni yo'qligi shunday qilishga majbur qildi. Nasroniylardan bu Mujiriddin Nuriddin Zangidan himoya bo'lishligi uchun ular bilan ittifoqqa bordi. Va bir yillik jizya to'lashligini bo'yniga oldi. Damashq ahli musulmonlarning eng katta shaharlaridan, eng boy shaharlardan bo'lgan mana shu Damashq ahli nasroniylarga jizya yig'ib berishlik kerak. Va eng alam qiladigani musulmonlarga mana shu nasroniy qo'shinini odamlari bemalol Damashq ko'chalariga kelar edi, jizyani olib chiqib ketar edi. Albatta uni bu qilayotgan xiyonatkorlarning ishiga Damashqning yuragida o'ti bor, g'ayratli, jasur kishilari rozi emas edi. Ular Damashq ahli qo'mondonlar, ayonlar, ulamolar Nuriddin Zangi bilan maxfiy suratda bir-biri bilan bordi keldi qilib turdi. Ular mana shu xoin amirni olib tashab Damashqni ham Nuriddin Zangi o'zini qo'l ostiga qabul qilishligini talab qilishdi. Xalq mana shu xoinni taxtdan ag'dardi, haydab chiqardi. Shunday qilib Damashq ham Nuriddin Zangini itoatiga o'tdi. Aqulu qawli hada واستغفر الله لي ولكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمتنا إن مشقتي قين كنلردا أمتنا ulug'lari bir-biri bilan ixtilof qilib, mansab talashib, sultonlik talashib, ixtilof qilib, ummatni zaiflikka ro'baro qilib turgan paytda o'rtaga chiqqan, musulmonlarni boshini birlashtirgan Salohiddin Ayyubiydek kishini siz bilan bizga qoldirib ketgan Nuriddin Mahmud Zangi haqida dars boshlagan edik. Nuriddin Zangining otasi Imomiddin Zangi Shomning bir qismiga hokim edi. Salchilar bilan bo'ladigan janglarni frontini ustida turgan kishi edi. Lekin u kishi, mana aytdik, vafot etganidan keyin ikkita o'g'liga uning mulki qoldi. Nuriddin Zangi. Nuriddin Zangi 549-yilda butun Shom yerlarini birlashtirishga muvaffaq bo'ldi. Shunday qilib Nuriddin Zangi Shom yerlariga va Iroqning shimolidagi ayrim yerlarga hukmron bo'ldi. Nuriddin Zangi shu bilan salbchilarga qarshi olib borayotgan jangini to'xtatdi. Chunki salbchilar endi bu yerga kelishlikka quvvati yetmas edi. Salbchilar qachon hujum qilardi bu yerlarga? Qachonki musulmonlar tarqoq, bir-biri bilan urushgan, o'rtada ittifoqchiligi yo'q bo'lganda, bo'lib bittadan yengiyotdi. Endi bitta sultonni qo'l ostida birlashgandan keyin ular bu yoqqa yurishlikka jur'at qolmadi. Endi salbchilar qo'llarini Misr yeriga uzatishadigan bo'lishdi. Bu davrda Misr Fatimiylarning qo'lida edi. Bu davlat o'zini nihoyasiga yetib, tugashlik arafasida edi. Baytul Maqdisni nasroniylarga qo'liga o'tib ketishiga asosiy sababchilardan bittasi ham mana shu Fatimiylar davlati edi. 558-yilda nasroniy salbchilar Misrga yurish qilishadigan bo'ldi. Bahonalari Misrliklar ularga jizya to'lamay qo'yganligi. Fatimiylar o'zlarini o'rtasidagi nizolar sababli Misr davlatini ancha zaiflashtirib qo'yishgan edi. Agar Misr ham salbchilarning qo'liga o'tib ketadigan bo'lsa, bu musulmonlar uchun juda ham katta zarar edi. Shuning uchun Nuriddin Zangi Misrga o'zini amirlaridan Asaduddinni yubordi. Ularni egallab olishlik uchun emas, balki ularga yordam berishlik uchun, ular bilan birlashishlik uchun yubordi. Asaduddin bilan birga uni akasining o'g'li jiyani Salohiddin Ayyubiy ham borgan edi.
Salohiddin Ayyubiy Nuriddin Zangi qoldirib ketgan shogirdi. Nuriddin Zangining odamlari bilan Misr davlatini egallab turgan Fotimiylar o'rtasidagi bo'yiga kelishuv, murosa, birlashuv 5 yil davom etdi. 5 yilda murosaga kelishdi. Mana shu 5 yil ichida Nasroniy salbchilar ham Misrni yo egallashga yo hech bo'lmasa Nuriddin Zangiga qarshi qayrashlikka harakat qilishardi. Demak, Misrdagi ahvol shu. 564 hijriy yilda salbchilar kutilmaganda Nuriddin Zangining qo'shiniga hujum qilishdi. Ya'ni bir qismiga Nuriddin Zangida asosiy qo'shini Misrga ketgan, Misrni himoya qilishligi uchun. Aytayapmiz-ku, Shom yerlariga salbchilar yurishlikka edi, quvvati yetmaydi deb Nuriddin Zangi qo'shinini Misrga jo'natgan edi. Bu to'satdan bo'lgan hujumda musulmonlar mag'lub bo'lishdi. Nuriddin Zangini birinchi mag'lubiyati. Va bundan qattiq g'azablandi. Bu ma'raka tarixda Buqoya ma'rakasidan nomlandi. Nuriddin Zangi Misrni qo'shini bilan va o'zini qo'shini bilan birlashib Falastinni fath qilmoqchi, egallamoqchi bo'lishgan edi. Ammo bu mag'lubiyat u kishiga qattiq ta'sir qildi. Salbchilarga qarshi yurishini yana davom ettirdi. Nuriddin Zangining qaysarligini, qayta-qayta ularga hujum qilayotganligini ko'rib, Nasroniy salbchilar sulhga kelishmoqchi bo'lishdi, ammo sulton bunga ko'nmadi. Qarang, qachon bular sulhga, tinchlikka, kelishlikka chaqiradi? Qachonki quvvat musulmonlar tomonida bo'lib qolsa. Musulmonlar bilan salbchilar qo'shini o'rtasida katta to'qnashuv bo'ldi. Bu ma'raka tarixda Harim ma'rakasi deb nomlanib qoldi. Alloh azza va jalla bu ulkan ma'rakada musulmonlarga o'zining nusratini ato etdi. Nuriddin Zangi bu jangda nasroniylardan 10 mingtasini qatl qildi va ana shunchasi asir tushdi. Bu asirlar orasida Manaman degan qo'mondonlari, kiborlari bor edi. Mana aytib o'tdik, Nuriddin Zangi Misrga o'zining vaziri, o'zini qo'mondonlaridan bo'lgan Asaduddinni yuborgandi. Jiyani Salohiddin Ayyubiy bilan. Ular 5 yil davomida Misrni himoya qilishdi. Ana shu davrda Fotimiylarning podshohlari oxirgisi, Fotimiylarning podshohlaridan oxirgisi Azidni huzurida bu Asaduddin vazirlik maqomiga yetdi. Vazirlikni berdi. Nima uchun? Nuriddin Zangidan bo'ladigan xatarni o'zidan nari qilishlik maqsadida. O'zi himoya qilgani keldi bular. Himoya qilib turibdi salbchilardan. Lekin baribir Nuriddin Zangiga nisbatan bularda qalbi hali sofmas edi. Endi mana shu Azid Fotimiylarning oxirgi podshosi. Asaduddinni o'ziga vazir qilib qo'yib turib, nasroniylar bilan maxfiy suratda aloqa qilishni boshladi. Asaduddinga qarshi. Ammo bu xiyonatdan Nuriddin Zangiyning qo'shinlari Salohiddin Ayyubiy xabardor bo'ldida, bu xoin Fotimiy podshohini o'zini qasrida tutib qamal qilib, qatl qilishdi. Shunday qilib, endi Asaduddin Misrni hokimiga aylandi. Endi qarab turinglar. Bitta armiya bilan keldi, Misrni egalladi, endi mustaqil davlatman deb e'lon qilmayapti o'zini. Balki Asaduddin Misrni Nuriddin Zangiyga tobi ekanligini e'lon qildi. Demak, Asaduddin Misrni hokimi bo'ldi, Nuriddin Zangiga tobi bo'lgan holatda. Mana endi Misr, Shom va Iroqning bir qism yerlari Nuriddin Zangiyning qo'l ostida jamlandi. Endi juda katta qo'lida qo'shini bor. Ammo mana shu voqeadan 2 oy o'tib Asaduddin vafot etdi. Uni o'rnini Salohiddin Ayyubiy egalladi. Mana endi Misrga Salohiddin Ayyubiy hokim bo'ldi. Nuriddin Zangiyning valisi sifatida ishlagan bo'ldi. Shunday qilib Misrdagi Fotimiylar mamlakati nihoyasiga yetdi, tamomiga yetdi. Nuriddin Zangi uzoq vaqtlar davomida Allohga taqvo qildi, ko'p jangi jadallarda bo'ldi. Shom yerlari Misrni ozod ekanimizdek birlashtirdi. Mana endi Falastinni ozod qilishlikka fursat keldi. Nuriddin Zangining eng asosiy maqsadi hayotdagi Falastinni, Quddusni, Baytul Maqdisni nasroniy salbchilar qo'lidan ozod qilishlik. Falastindagi nasorolar Nuriddin Zangiyni bu harakatlaridan qo'rqishdi va har tarafga jar solishdi. Butun g'arbiy Yevropa Nuriddin Zangiyga qarshi qo'shin to'plab Falastinga yuboradigan bo'ldi. Nasroniylar har tarafdan odam yig'ib Falastinga qo'shin yuborishdi va u bilan Shomda yo'qotib qo'ygan o'zlarining nufuzini qayta tiklashmoqchi bo'lishdi. Endi Nuriddin Zangi Shomdagi qo'shini,
Salohiddin Ayyubiyni Misrdagi qo'shini bu juda katta kuchga aylangan edi. Mana endi Nuriddin Zanki birodarlar u kishigacha bo'lgan hech qaysi podsho qilolmagan ishni qildi. Bag'doddagi Abbosiylarni xalifaligi nomi qolib turgan paytda nomiyla qolgan edi xalifalikda. Amirlar bir-biri bilan qirpichoq bo'lib turgan paytda u kishi ummatni birlashtirishlikka muvaffaq bo'ldi. U kishidan avval qudrati ham ko'p, iqtisodiy ahvoli ham, siyosiy nufuzi ham katta bo'lgan podshohlar qilolmagan ishni qildi. Musulmonlarni birlashtira oldi. O'sha vaqtda fe'lan Shomda nasroniy salbchilarga qarshi jihod olib borayotgan yagona kishi bu Nuriddin Zanki edi. Nuriddin Zanki salbchilar bilan nimaga urushar edi? Ular nasroniy bo'lganligi uchunmi? Yo'q. U nasroniy bo'lganligi uchun urushmasdi ular bilan, balki ular musulmon yerlariga bostirib kelganligi uchun, musulmon yerlarini ishg'ol qilganligi uchun ular bilan jang qilar edi. Nuriddin Zanki adolatli inson bo'lgan edi. Qaysi shaharni qishloqni egallasa, shu yerdagi nasroniylarning birontasiga aziyat yetkazmagan. Ularni haqlarini rioya qilgan, bironta cherkovni sindirib, kuydirib buzgan emas edi. Ammo birodarlar 1050 milodiy yilda Quddusni nasroniy salbchilar egallaganida qon daryo bo'layotgan shaharda. Olamlarga rahmat degan darsda aytib o'tganmiz bu narsani. Ana shu 1050 yilda kristianlarda qilgan ishlarini o'zlarini tarixchilar yozadi. Tariximizdagi eng qora kunlar deydi. Bizi askarlarimizning otlari tizza bo'yi qon kechdi deydi. Musulmonmi, yahudiymi hammasini qilishni o'tkazgan. Erkakmi, ayolmi, homiladormi, o'g'il bolami, qiz bolami, kattami, kichimi qonni hammasini qilishni o'tkazgan. 1050 yilda. Ammo oradan chiqancha o'tmasdan Salohiddin Ayyubiy Quddusni egallaganida bunaqa hunrezlik qilgan emas. Eshikni ochib qo'ygan. Hech qaysi nasroniyga tajovuz qilinmagan, chiqib ketishlikka yo'l berilgan. Ana olijanoblik. Demak, salbchilarga qarshi bo'layotgan urushi ular xristian bo'lganligi uchun, nasroniylik uchun urushmas edi. Musulmon yurtiga tajovuz qilib bostirib kelgan uchun urushar edi. Nuriddin Mahmud Zanki qalbi iymonga to'lgan, qo'rquv va taraddudni bilmaydigan tengsiz qo'mondon edi. Aytar edi, agar 1000 otliq qo'shin bo'lsa yonimda, dushmandan qanchalarga parvo qilmayman der edi. Agar 1000 otliq qo'shin yonimda bo'lsa, dushmanim qancha ekanligiga men parvo qilmayman der edi. Ana shu janglarning birida Nuriddin Zanki bilan uning dushmanlari o'rtasida Furot daryosi bo'lib qoldi. Furot daryosi katta daryo, bu o'tishlik juda ham qiyin. Shunda uning qo'shinidan bo'lgan turkmanlardan bir kishi, akalar turkmanlar bo'lgan. Bilasizlarmi, mamluklar mana Sulton Bebars, Sayfuddin Qutuzlar mana shu O'rta Osiyodan, Movarounnahrdan sotilib ketgan qullar bo'lgan. Sayfuddin Qutuzni aytganmiz, kimi jiyani edi? Jaloliddin Manguberdi jiyani edi. Ana shu turkman askarlardan biri ko'rsatadi daryoda bir torroq joyini. Va mana shu joydan jur'at bilan Nuriddin Zanki o'zi bosh o'tadi qo'shini bilan. Shundan nariga salbchilar ko'rib, bularni hali qilichini ko'rmasdan turib qo'rquvdan o'lib oladi. Harim jangi. Nuriddin Zankini asosiy qo'shini Misrda edi. U bilan ozgina qo'shin bor. Shunda mag'lubiyat ko'rinib qoldi. Nuriddin Zanki chuqur ilm egasi edi. Ruhoniyati oliy edi. Shu kunda Nuriddin bir tepalikka chiqdi-da, otidan tushib, turpoqqa belanib sajda qilib turib, Robbisiga duo qildi yorvorib. Parvardigor, diningga yordam ber. Mahmudga emas. Mahmud kim bo'pti g'alaba qozongani? Diningga yordam berdi. Alloh azza va jalla mana shu ulug' ma'rakada bu kishiga ulkan nusratini ato etdi. Bu kishi jangda safni avvalida turib dushmanga qarshi turar edi. Qo'shinni shijoatlantirish uchun safni avvalida o'zi dushmanning ichida yurar edi. Va Alloh taolo u kishiga shahidlik bermaganidan juda o'kinardi, afsuslanar edi. Aytar edi, shahid bo'lishga qancha urindim, ammo buni imkoniyati bo'lmadi. Agar menda bir xayriyat bo'lganida Alloh shahidlikni berar edi. Yoki Allohning huzurida meni qadr qiymatim bo'lganida shahidlikni berar edi. Lekin Alloh menga shahidlikni bermadi, o'kinar edi. Shuncha ish tiqib turib, kamtarlikni ko'ring. Agar Alloh meni qadrlaganida, agar menda bir xayriyat bo'lganida shahidlikni berardi deydi. Mana shuncha jangi jadalda ichida umri o'tib turib,
Lekin asosiy ish baribir ta'lim tarbiyada, ilmda iymonda ekanligini Nuriddin Zangi unutmagan edi. Umri jangi jadalda o'tib turib, baribir asosiy ish ta'lim tarbiya ekanligini Nuriddin Zangi esdan chiqarib qo'ymagan edi. Tushuninglar, ummat yuksaltirish faqat ilm bilan, ta'lim bilan bo'ladi. Shonda u kishini qurgan masjid madrasalarining soni 100 dan o'tib ketgan edi. Birgina Xalatni o'zida 54 ta madrasa qurgan edi. 21 ta madrasa Shofiy mazhabi bo'yicha ish olib borardi. 22 ta madrasa Hanafiy mazhabi bo'yicha ish olib borardi. 3 ta madrasa Hanbali va Maliki mazhabi bo'yicha ish olib borardi. Nuriddin Zangi qayerda hukm yurgizgan bo'lsa, shu yerga madrasalar, shifoxonalar, yo'llar qurdirar edi. Madrasalar uchun xos nafaqa ajratib qo'yar edi. İxlosli ustozlarni, ixlosli mashoyixlarni tanlab, mana shu joyga madrasalarga muallim qilib tayinlar edi va masjid madrasa uchun vaqflarni ajratib qo'yardi. Nuriddin Zangi hadis tinglashni yaxshi ko'rar edi. Juda ko'p hadis eshitardi, hadis yodlagan edi, hatto ayrim muhaddis olimlar u kishiga ijoza ham bergan edi hadis aytishlikka. U kishi ahli ilmlarni juda qattiq hurmat qilar edi. Ömrünün katta kısmı jainlarda o'tganiga qaramasdan shariatni chuqur o'rganishlikka qattiq e'tibor berdi. U kishining suhbatida doim faqihlar, tasavvuf mashoyixlari hozir bo'lishardi. Ulamolarni, faqihlarni so'ziga quloq solar edi. Nuriddin Zangining majlisida amirlar, qo'mondonlar bittasi ham o'tirmas edi. Amirlar, qo'mondonlar tikka turar edi. Ammo bironta bir faqih, bironta bir olim kirsa, Nuriddin Zangi turib o'sha majlisda o'zi borib yetalab olib kelib o'zi yaqin joyga o'tkizar edi, keyin o'tirar edi. Ini aytar edi, bizi erishayotgan g'alabalarimizning garovi mana shu mashoyixlarni hurmat qilishligimiz der edi. Ularga hurmat ko'rsatishlik o'zining g'alabalarining garovi deb bilar edi. Ustozlarni, ahli ilmlarni duosini olinglar, akalar, ukalar. Shirin so'z bilanmi, hadiya bilanmi, yordam bilanmi ko'nini olib duosini olinglar domlalarda. Qalay Nuriddin Zangi shu ustozlarni, mashoyixlarni duosini olgan, ko'nini olgan qanaqa bir katta g'alabalarga erishyapti. Biz kattalarni nazarga ilmaymiz. Bizga yoqmagan domlalarni yer bilan yakson qilamiz. Vaholanki ular bilgan narsani 10 dan 1 ni ham bilmasdan turib, o'shuning uchun birimiz ikki olmaydi bizni. Ulamolarga katta mablag'ni sarf qilardida, ulamolar bundan bir o'zlarini noqulay his qilsa, aytardi. Nimaga sarf qilmay? Axir bu qo'shin Allohning qo'shini bo'lsa, sizlarning duolaringlar bilan biz g'arabaga erishayotgan bo'lsak deradi. Nuriddin Zangi qaysi shaharga borgan bo'lsa, qayerda hukm yurgizgan bo'lsa, shifoxona qurgan. Ayrim shifoxonalarda faqir kishilarga bekarga ishlatib qo'ygan edi. Yana yo'llarda karvon saroylar qurishlikka ham u kishi haris edi. Borib yotadigan, dam oladigan joyi bo'lmagan musofirlar to'xtab bekarga shu yerda dam olishligi uchun. Nuriddin Zangi iymoni sodiq mu'min, ulug' mujohid, zohid va mutasavvif edi. Tunni yarimigacha uxlar edi, yarim kechada turib taorat qilib, tong otgunga qadar namoz o'qirdi. Qarang, ilm ma'rifatga e'tibori zo'r. Ahli ilmlarni hurmat qiladi. Jangda mislsiz jangchi, siyosat maydonida tengsiz siyosatchi. Endi kechalari namoz o'qishlikda xuddi rohiblardek uyqusini buzib, har kuni qiyomul layl qilar edi. Nuriddin Zangi agar ummat orasida gunoh masiyat munkar ko'paysa, Allohning nusrati kemay qolishligini juda ham yaxshi bilar edi. Shuning uchun amri ma'ruf nahiy munkarga juda ham qattiq e'tibor berar edi. Qo'l ostidagi bo'lgan yerlarni hammasida ichkilik ichishdan mutlaq man qilgan edi. Shar'iy bo'lmagan solg'ilarni hammasini bekor qilgan edi. Damashqda adolat xolisini barpo qilgan edi, odamlar orasida adolatni barpo qilgan edi. O'sha davrdagi eng peshqadam bo'lgan Nuriy shifoxonasini qurgan edi. Bu shifoxonaning qurilishligini tarixi quyidagicha bo'lgan. Nuriddin Zangi salbchilar bilan qilgan janglarining birida Fransiyaning podshohlaridan bittasini asir oladi. Shu podshoh o'zini ozod qilishlik uchun 300 ming dinor to'laydi. O'zini ozod qilgan va mana shu tushgan 300 ming dinorni pulini birodarlar Nuriddin Zangi shu shifoxonani qurdi, madrasalar qurdi, Doril hadisni qurdi. Nuriddin Zangi davlatdan oladigan ozgina maoshini hisobiga tirishlik qilar edi. Davlatda xazinasidan olish kerak bo'lgandan oshiqcha pul olmasdi.
poshshoh bo'lib turib, milliardlagan g'animalarni qo'lga kiritib turib, sodda, oddiy yashardi. O'shuning uchun aytyapmiz-da Ibn Asirning so'zini. Xalifai Roshidlardan keyin, Umar ibn Abdulazizdan keyingi eng odil poshshoh Nuriddin Zangi. Bilamidik shu odamni biz kimligini? Tanirmidik shu odamni kimligini? Biz u kishining shogirdi bo'lgan, u kishining davomchisi bo'lgan Salohiddin Ayyubiyni bilamiz, lekin uni ustozi Nuriddin Zangini bilmaymiz. Ha, u kishi ham ulug' qo'mondan, katta ishlardi qildi, lekin asosni baribir Nuriddin Zangi qilib ketgan edi. Tarqoq amirliklarni davlat qilib, bitta qilib birlashtirib qo'ygan edi. Nuriddin Zangi. U kishi ruhoniyati oliy, qalbi sof inson edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qabridan kavlab jasadini olib ketishlikka dinimiz dushmanlari tomonidan 4 marta harakat qilgan. Shuni ikkinchisi Nuriddin Zangi davriga to'g'ri keldi. Tarix kitoblarida keltiriladi 557-yil Sultan Nuriddin tushida Rasulullohni ko'rdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Nuriddinga qarab, "Meni mana bu ikki kishidan qutqar" deb ikkita sariq kishini ko'rsatdi. Nuriddin Zangi uyg'onib ketdi-da, tahorat qilib namoz o'qib uxladi. Rasululloh yana tushiga kirib, yana boyagi so'zini qaytardilar. "Meni mana bu ikkita sariq kishidan qutqargin." Tahorat qilib, ikki rakat namoz o'qib, yana uxladi. Yana tushida shu narsani ko'rdi. Rasululloh u kishiga "Meni mana bu ikkita sariq kishidan qutqargin" deyaptilar sallallohu alayhi vasallam. Uyg'ondida uyqusi qochib ketdi. O'zini vaziri Jamoliddin Mosurini chaqirtirib keldi-da, tushini aytib berdi. Vazir eshitib turib, "Nima qilib o'tiribsiz bo'lmasam" dedi. "Tezda Madina Munavvaraga jo'ning" dedi. Ikkalasi birgalikda Madina Munavvaraga safar qilishdi. Yo'lda ketayotib vazir Madina ahliga xabar yubordi. Sulton Nuriddin Zangi Madinaga kelyapti. Madina ahliga atab juda katta mablag'da o'zi bilan olib kelyapti. Shaharda yashayotgan har bitta odamni ismini qog'ozga yozib tayyorlab turinglar. Bironta odam qolmasin. Ular kirib kelishdi. Nuriddin Zangi Madinaga kirgan tongning kechasida qattiq chaqmoq momo guldiray bo'lib, Madinadagi tog'lar bir maydonab ketadigan darajada qattiq chaqmoq bo'ldi. Ular Madinaga kelishdi. Boyaga gap bo'yicha Madina ahliga nafaqani tarqatishni boshlashdi. Hamma keldi, olar ekan Nuriddin Zangi har bitta kelgan odamga tikilib qarar edi. Rasululloh unga tushida ko'rsatgan kishini qidirib. Hamma keldi, hamma nafaqani olib oldi. Lekin haligi odamlarni topmadi. "Hamma keldimi?" deb so'radi. "Ha" deyishdi. "Yaxshiroq o'ylaninglarchi, ularga to'xtanglar. Mag'ribdan kelgan ikkita odam bor. Mag'ribda ikkita odam bor. Shular kelmadi" deyishdi. Shunda Nuriddin Zangini qalbi yorishib ketdi. "Olib kelinglar ular" dedi. Ya'ni bu sirini o'zi biladi, vaziri biladi. Ularni olib keldi. Nuriddin Zangi ularni ko'rdi-yu, darro tanidi. Rasululloh tushida ko'rsatgan mana shu ikkita kishi edi, sariq kishi. Ularga "Qayerdansizlar?" dedi. "Mag'ribdanmiz, haj qilgani keldik. Hajdan keyin mana shu muborak joyda turishni ixtiyor qildik." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hujrasiga yaqin bo'lgan joyda ijaraga olib shu yerda turishgan bo'ladi. Sulton, "Rostini aytinglar" dedi. Ular yana shu so'zini takrorlashdi. Sulton qayerda turishligini so'radi ulardan. Ular Rasulullohning hujrasiga yaqin bir yerda joy olib turganligini aytishdi. Odamlar maqtab ketishdi. "Bular badavlat odam ekan, har kuni sadaqa qilishadi, doim namozda bo'lishadi, Baqi qabristonining ziyoratiga juda tez chiqishadi" deb gapirib maqtab ketishdi. Sulton ikkalasini ushlab turinglar deb qo'ydi-da, aytilgan ularning uyiga bordi, kavlangan tuproqni topdi. Sinchiklab qaraganida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hujrasi tomonga qarab kavlanayotgan bir chuqurni ko'rdi. Qaytib keldi, u ikkisini so'roqqa tutdi. "To'g'risini aytinglar." Qattiq urdi. Qattiq kaltakladi. Shundan keyin ular nasroniy ekanligini tan olishdi. Nasroniylar ularni mag'riblik hojilar bilan birga hajga yuborganligini hamda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak jasadini o'g'irlab kelishlari uchun katta mablag' berishganlarini tan olishdi. Ular nima qilishardi? Tuni bilan o'sha chuqurni kavlab, o'zlari bilan olib kelgan xaltalariga tuproqni solib,
Baqi qabristonini ziyorat qilishlik bahonasi bilan kirardi-da, tuproqni shu yerga to'kib chiqishar edi. Ancha kavlab qo'yishgan edi birodarlar. Rasulullohning hujrasi saodatiga yaqinlashib qolgan edi. Rasulullohning hujrasi yaqinlashib qolganligida chaqmoq chogan edi. Kechasi, ana shu kechaning tongida Nuriddin Zangi o'zini vazir bilan Madina Munavvara kirib kelgan edi. Bu ikki kishi aybini tan oldi. Sultan bularını bo'yniga qilich urishlikka buyurdi ve qattiq yig'ladi. Alloh taolo boshqaga emas, ayni o'ziga shu ishni qilishlikni ilhomini berganligi uchun, Rasululloh ayni undan yordam so'raganligi uchun, Rasululloh ayni unga shu ishni buyurganligi uchun shukronasiga qattiq yig'ladi. Kim? Nuriddin Zangi. Qaysi qo'mondon mana shunday tush bilan moqtan olaydi? Qaysi fotih, qaysi sulton Rasulullohni xos unga murojaat qilib ish buyurganligi bilan faxrlana oladi? Birodarlar, Rasulullohni muborak jasadini qabridan kavlab olib ketishlikka 4 marta harakat bo'lgan. Ikkitasi nasroniylar tomonidan, ikkitasi zindiq podshohlar tomonidan. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hujrasining atrofiga chuqur kavlatishni buyurdi. Chuqur kavlagandan keyin juda katta miqdordagi qo'rg'oshin olib keldi, eritib quyishlikni buyurdi. To'ldirildi qo'rg'osh bilan, shunday qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hujrasi saodati yer taydan qo'rg'oshdan bo'lgan devor bilan himoya qilindi. Nuriddin Zangi Misrga borishga tayyorgarlik qildi, o'zini qo'shini bilan Misrdagi qo'shinni birlashtirib, Falastinni ozod qilmoqchi edi. Lekin Alloh taolo u kishiga bu narsani nasib qilmagan edi. Yo'lda u kishiga kasal yetdi va 569 yili 11 Shavvolda 59 yoshida vafot etdi va o'zi qurgan Nuriya madrasasiga dafn qilindi. Nuriddin Mahmud Zangi Baytul Maqdisni ozod qilishni o'ziga maqsad qilib qo'ygan edi. Baytul Maqdisni ozod qilish, ozod holatda ko'rishni orzusida yashadi. Hali Quddus musulmonlarni qo'liga o'tmasdan turib, ana shu Masjidul Aqsoga atab bir minbarni qurdirib qo'ygan edi. Fath qilib olib kirib qo'yaman deb. Lekin uni olib kirishlik nasib qilmadi. Ammo u kishi vafotidan keyin Salohiddin Ayyubiy Quddusni fath qilganida shu mihrobi Baytul Maqdisga olib kirib, Masjidul Aqsoga qo'yildi. Niyatiga yetdi. Mana shu minbar birodarlar, to yahudiylar 1969 milodiy yilda masjidga o't qo'yib olgunga qadar shu yerda turgan. Mana shu o't ketganda shunda kuyib ketdi. Bu ulug' insonning vafoti Shom yerlari uchun emas, butun ummat uchun katta musibat bo'ldi. Chunki mujohidlarning boshlig'i, eng ulug' siyosatchi, eng ulug' qo'mondon, musulmonlarning birligini barpo qilgan Nuriddin Zangi vafot etgan edi. Nuriddin Zangi ummatga o'zidan keyin yana bir ulug' boshlig'ini, ulug' qo'mondonni, ulug' siyosatchini Salohiddin Ayyubiyni qoldirib ketdi. Salohiddin Ayyubiy Nuriddin Zangining yo'lidan bordi va Falastinni katta qismini ozod qildi. Nuriddin Zangini qanday inson bo'lganligini eshitdinglarmi? Ummatga birlikdi, ummatga avvalgi bo'lgan azizligini, hurmatini qaytaradigan insonlarni Alloh taolo ummati Muhammadga ham chiqishni nasib etgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li